Uzis burnizi suunu akzi birer disko. Kim? Akem ne kelte yegeniz esizden çıktı mı? Esizden çıkarı buladım bunu. Ne karar asıl gü tebe geligi apsulama yapsamı. Reis bu gitti ku. Kızık size. Reis ne kattını menge havas kısın. Şuna kama. Bu başa gel. Rahmet Rabia. Xudo shukr. Shuncha yildan beri boriga qanoat qilib, ro'zg'orni but qilib kelyapsan. Hech nolimading. Choynagimiz temir choynak bo'lsa ham, choyi biram mazali. Axir uni sen damlaysan-da. Qo'lingdan bir piyola choy ichish nasib qilganiga shukr. Sodda sizga. Robiya, sen o'g'lingdan xafa bo'lma. Men uni tushunaman. U qishloqni odam emas. Shaharni bolasi. Jo'ralari ham shaharli. Shuning uchun mayli ketaman desa ketaversin, xafa bo'lma. Yursa bir ikki oy yurar. Kelib tuqqandan keyin yonidan ketolmay qoladi. Kechir meni. Yur, o'zim olaman.
Ota. Bana yürü. Endi nima qilaman? Qada men shu keldi yu sen bolam yo'q. Unday dema. Eshikni och. Chiqing. Star pororila. Qayda? Qayda dedim. Qayda sayche. Qayda. Canım. Buldu mu? Ana buldu. Buyum örgülsün. Şimdi bana bir yerge yatamız. Boşuna koy canım oğlum. Boşuna koy. Ben hazır sütüyünü alıp geleyim. Hop masal. Buldu buldu. Yatalım canım. Buyum örgülsün senden. Yatalım oğlum. Kan. Ana buldu can balam. Bul yutalma selam yutalma. Oy bula canım. Kan. Çık var. Şaşmasın hiç. Rahmet. Barakella. Assalam. Bu can. Ha can bu. Hem ortalarımı dedesi var. Ne mi gömdü diyorsun? Benim dedem yok. Seni hem dedeyim var bulan. Var. O keledi. Ah. Bola canım ha. Menam dedeyni sog'indim. Qachon kelarkin deb ko'zlarim yo'lida turt. Otang keladi jon bolam. Albatta keladi. Hoşuna geldiler. Kelin Rabia Hanım. Kelin Rabia Hanım. Yaşı mısınız? Kelin. Kelin oturayım. Ha, rahmet. Onun canından da rey var mı? Ha. Osman Eke tuzumlar. Ha, yaşı. Yadgar canına ahvalı yaşı mı? Xudo shifo bersin. Yaxshi bo'lib ketsin. Ko'rmagandek bo'lib ketsin. Maytafonini ko'tarib, bag'rim qon bo'lib kutganimni sizlarni ovozingizdan eshitsa dedim. Ovozlarimizni yozib olarkan sizda endi, a? Ha, ovozlarimiz qolarkanda, Robiya xola. Ertaga bormanmi? Yo'q, mamma. Men haqimda gapiringlar, o'g'lim eshitsin. Ko'nglingizni hech ham cho'ktirmang, Robiyaxon. Xudo xohlasa, Umidjon keladi. Sizni boshida ko'tarib turadi. Sizga gapiring. Yodgorjon, yaxshi bo'lib ketsin iloyim. To'ylarini ko'rish hammamizga nasib qilsin. Robiya xon, yaxshigina ovozingiz bor. Ana u dadli ashulangizni aytib bering. O'g'lingiz ham eshitib zora kelsa. Sandiq to'layo sariq sirg'a qaybirini taqay, qaybirini yo taqay. Yürek tula gam azaray kaybır niye aytay bolamni bir marta ko'rsam armonim yo'qdi o'limni bo'yniga olmagan musulmon musulmon emas o'lim haq o'lim hammani ham boshida bor mendan xafa emasmisizlar hech ham xafa emasmiz aytaman unday demang bilingizga ozor bermadimmi Ha yok. Siz umidingizni so'ndirmang. Hali hammasi oldinda aylanay. Robiyaxon, shunaqa kelib turing. Dardlashib o'tiramiz. Kelib turing. Mendan rozi bo'linglar. Unday demang, Robiyaxon. Xudo asrasin. Rozi bo'linglar. Yaxshi niyat qiling. Qani edi.
Meni ham yod ko'rganim shu bolalardek chop qillab yugurib yursa. Yodgorlanuvchisanmi? Yoqdimi senga? Ha, yoqdi. Bunga aytaman, har kuni olib chiqarlar. Sen men bilan o'ynaysanmi? Tashab ketmaysan-a? Yo'q, tashab ketmayman. Bu yerda yo'q, ko'rmay seni qidirib yuribman. Men senga sog'ib keldim. Vay, shuni tanku, qaydan oldi? Birer bir yaqqa, bu o'g'il bolalarniki. Men buni yodgorga olib keldim. Mana buni. Bor yoqqa. O'zing ket bu yerda. Yodgor yo'yu bu. O'g'il bolalar bilan o'ynamaysan, sen qiz bo'lasan-ku. Yodgor qiz bolalar bilan o'ynamaydi. Gapimni tushunmadingmi, gap ol o'zing ket. Ketmayman. O'zing bor qiz bolalar bilan o'yna. Yodgordan qolamanmi? Ketmayman. Yo'q, ketsin bu. Hali bor yo'q. Bor dedim senga. Nega u bilan o'ynashding? Nima bor unga o'g'il bolalarni oldi? Qiz bolalarni xafa qilding-ku. Nimaga? Sabani do'stim bo'lsang, borib kechirim so'raysan. Bo'lmasa sani do'stim demayman. Xo'p, hozir olib kelaman uni. Bo'pti, qiz bola yig'laverarkanda. Qiz bola ham shunaqa yig'loqi bo'ladi. Yur, yodgor yoniga boramiz. Zebo bo'ldi, yig'lama. Men sandan o'ynamayman. Yodgordan o'ynayman. Nega o'ynamaysan? Men sandan xafa bo'ldim. Kechir meni. Yur, birga o'ynaymiz. Mashinamni beraman. Xo'p. Do'st bo'lib qolamiz, ha? Ha? Ketdik, yodgorni oldiga boramiz. Botir, undan keyin yodgor xafa qilmaydir. Xo'p. Undan do'stimiz-u. Yodgor, sen hech qachon tashlab ketmaysan. Yo, otang keladi jon bolam. Voy o'lmasam. Kelmasa ya. Umid jon bolam. Kelasan-a? Onang urg'isin. Voy, esim qursin. Bola jonim oxirgi marta kelganida kostyumini yodidan chiqarib qoldirib ketgandi. Voy, buram yarashadiki unga. Deyman bolam be. U kelsa shu bitta kostyumni kir qilib o'tiribsizmi ena deb mendan xafa bo'ladi ya. Kim degan odam bo'laman shunda? Yo'q. Hozir yuvib tashlayman. Bolagina buni kiysa biram xursand bo'ladiki. Rabia? Rabia? Nima qilyapsan? Nega u kostyumni to'g'ariga solding? Axir yap-yangi-ku, top-toza-ku onasi. Umid ertaga albatta keladi onasi. Men pochtaga borib u bilan telefonda gaplashdim. Qani yurish kerak, kiramiz. A? Ha, kir bo'pti. Avtobusda o'tiribsan, qani tur. Yo. Mumkin emas senga avtobusda o'tirish. Tur, mazang yo'q, kiraylik. Yodgor qani, Robiya? Ha? Uxlabdimi? Yo'q-da. Bolam, tezroq kel. Diydoringni bir ko'ray. Robiya? Onasi? Bo'ldi-da endi. Birpas damingni ol.
Şuna bitkisem. İşim biterdi de atası. Yerdeki bitkisesen, çerçedeyim. Yok yok. Koy anası ki, uhleyi kal. Rabia, meni qo'rqitma. Yodgor jonim. O'g'ling ertaga keladi, onasi. Ha, albatta keladi. Mendan. Yo'q, unday dema. Meni tashlab ketdi, onasi. Rabia, unday dema. Rabia. Sensiz. Qanday yashayman? Meni tashlab ketma, iltimos. Meni tashlab ketma, hali ko'p yashaysan. Yodgor jonim, tugini qilamasin. Rabia. Nima? Rabia, bunday qilishing kerak emasdi. Endi sensiz nima qilaman? Nega tashlab ketding meni? Yo'q, yo'q, ketma deyman. Sen so'rab qolsang nima deyman, onasi? Ota. Keldim o'g'lim. Onangdan ayrilib qoldik. Alloh sabr bersa. Yo'q. O'g'lim. Onang bechora yo'lingga intizor bo'lib ketdi. Bechoramizda shu savdo ham bor ekan. Buni ham qila olardik. Sabr qilishda qo'l ketmaydi. Oda! Geçireyim beni. Hoş. Tushunarli. Amaki, qo'llari ham, oyoqlari ham ishlamayapti nevaringizni. Toshkentga olib borishingiz kerak. Toshkentga? Toshkentga borishga imkonim yo'q. Bormasangiz bo'lmaydi, amaki. Men bora olmayman. Shu yerda bir ilojini qiling. Qo'limdan kelsa bajonidir. Iloji yo'q. Axir men uni qanday qilib olib boraman, uka? Tushunib turibman sizni. Odamlar poylab qolishdi, amaki. Aytayapman-ku, qo'limdan kelsa yordam berardim. Buni faqat Toshkentda davolash mumkin, amaki. Hozir bo'la. Hozir. Balki boshqa biror yo'li bordir. Haliga nima deysizlar? Toshkentdan chaqirasizlar-ku doktorlarni. Shunday qilishni iloji yo'qmi? Yo'q, yo'q, sira iloji yo'q. Uzr, amaki. Ey xudo. Peshonasi buncha sho'r bo'lmasa bolamni. Maktabga qanday qilib chiqadi endi? Assalomu alaykum. Bu qanaqasi? Uzr, boshlaganiga qancha bo'ldi? Uzilib qoldi, shunga kechikyapman. Boshqa qaytarilmaydi. Qayta sana ishdan bo'yicha boraman. Assalomu alaykum, ustoz. Va alaykum assalom. Nega darsga kechikding, ha? O'rtog'imni mana shu yerda o'qishni xohlayapman, ustoz. O'rtog'im deysanmi? Ha. O'rtog'ing bo'ladi o'qisa, qani o'sha o'rtog'ing. Nimaga o'qimaydi shu paytgacha? Chunki u nogiron. Yo'q, nogiron? Bu nogironlar maktabi emas. Bu sog'lom bolalar uchun mo'ljallangan maktab bo'lsa, buni ustiga u bu yerda qiynalib qoladi. Uni kim olib keladi, kim olib ketadi, ha? Yo, bo'lmaydi, mumkin emas. Men o'zim ko'tarib olib ketaman, ustoz. Iltimos. Har kuni qala qilib ko'tarib olib ketasan. Eplayman. Esing joydami? O'zing yuramaydigan bolalarni qala qilib o'qitamiz, qayerga o'tkazamiz? Qanaqa bo'ladi? Miyang bo'lmasa bolani. Ustoz, men o'zim yordam beraman yozish o'qishiga, iltimos. Ular uchun maxsus internet bor. Bu yerda ovqatlantiradi, hamma sharoiti bor. Yaxshi o'qitadi. Bu yerda ubalarni qiynab qo'yamiz. Buni sirli iloji yo'q. Qanday qilib o'qitamiz uni? Iltimos, yo'q demang. Bor darsingga kel. Bo'pti. Hop. Qildingmi? Bor sinfiga kel. Ertaga albatta olib kel. Kech qolma. Uray, yodgoringni o'qiydi. Go'daklikdan boshkinamga balo keldi yog'ilib. Qo'sha-qo'sha judolikdan nida keldi yo'q.
dağılıp gödeklikten baş kinemge bala kildi yağılıp kuşa kuşa cüdalikten nıda kildi yağılıp alemlerden köz yaşlarım derya buldu yığılıp içimdeki dertlerimge derman yok senden bulak rahim kılgın bu halimge rahman yok senden bulak İçimdeki dertlerimge derman yok senden bulak rahim kılgın bu halimge rahman yok senden bulak halidan içimdeki dertlerimge derman yok senden bulak rahim kılgın bu halimge rahman yok senden bulak içimdeki dertlerimge derman yok senden bulak rahim kılgın bu halimge rahman yok senden bulak Yodgor? Ha, sen misin Zebo? Ha. Qalaysan Yodgor, yaxshimisan? Yaxshiman. Mana men senga issiqqina ovqat olib keldim. Yo, yemayman. Doding ko'rinmaydilar. Dodam bozorga ketgandilar. Bo'lmasa bu ovqatni men oshxonaga olib kirib qo'yaman. Zebo? Ha. Ko'rpachaga suv to'kilib ketgandi. Oftobga yoyib qo'y. Xo'p. Hozir. Ertaga shaharga ketyapman. Nima qilasan shaharda? Dadamning yubileylari ekan. Voy, shunaqami? Ha. Mazza qilib kelar ekansan de shaharda. Gulib turgan. Qara, Anuqa. A, Anuqa shuni aytasanmi? Bu dadam o'rtoqlari. Boplar. Yalmasdan olib o'tiringlar. Qizim, ko'nglingizni yaxshi taklif qilmaysanmi? O'zi 12 yoshligida ham ustaxay. Qo'l och. Ha. Umidjonning yubileyi shu yerda bo'lyaptimi? Umidjonning otalarimisiz? Ha, men otasi bo'laman. Umidjonning otalari ekan. Haligi Umidjonni tug'ilgan kuni bilan tabriklamoqchi edim. Juda ham yaxshi. O'g'li bo'ladi. Yo'q, kirsaymaydimi? Men bilmadim. Shu yoqami? Yo'q, aravachani olib chiqish shart emas. U shu yerda qolib qoldi. Demaganlar? Shunaqami? Qo'lingizdagini menga bering. Hozir. Ha, hech narsa demaganda. Rahmat ukam. Yashang. Mana. Qani, kela qol, Yodgor. Pulni ham berib yuboring. Bering shu. Yo'q, endi nima bo'ladi? Cho'qoni bering. Guliz, rahmat. Qiziq bo'ldi-yu. Shunmadim. Yeha, umid to'g'ri ekan. Ya yo'q, bunaqa emas tur. Bekor kelgan deyladi. Shirin. Bu odamni biromata ko'rganmisiz? Otasi haqida biromata gapirmagan. Men ham birinchi ko'rishim. Tinchlikmi? Yuraylik ketdik. Kelgan mehmonlar kim ekan ko'raylik-chi? Ketdik. 10 yil birga o'qigan biz bilan. Hozir bo'lsa men sinmaydi.
Apa baba. Hazırlaştım. Sen benim en yakın dostumsun. Gelinler, gelinler. Selamun aleyküm. Bu yerde oturganlarning hammasi men uchun. Qarang, mehmonlar kelishdi. Kim ekan? Tabriklayman Umidjon bolam. Mana biz keldik o'g'lim. Uzr aka. Mana buni ushlab turing. Rahmat. Mana bu choponni yaxshi kunlarda kiy. Ana. Boro bo'lsin. Umring bundan ziyoda bo'lsin. Yodgor bolam, qani bitta o'p qo'y. Qo'rqmasdan o'paver jon bolam. Oting-ku, tabriklamaysanmi? Tabriklayman dedi. Barakalla, barakalla. Yasha o'g'lim. Sen yodgordan xafa bo'lma. Sal yo'lda charchagan ko'rinadi. Tug'ilgan kuning bilan tabriklayman o'g'lim. Sog' bo'l. Qani Yodgor, bolam, kela qol. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat sizlarga. Hammangizga shunday kunlar nasib etsin. Sog' bo'lsinglar. Salomat bo'linglar. Yaxshi o'tiringlar. Dada. Rahmat. Dada, nima bo'lyapti? Kim u? Yomon ish bo'ldi dedi. Ha, nimasini aytasan? Qani. Ota. Ota. Iye, ovora bo'lma o'g'lim. Rahmat. Biz o'zimiz ketamiz. Qanaqa rahmat. Oling-chi boringiz. Sharmanda qildingiz meni. Shuncha odam oldida. Tushunmadim, nima bo'ldi bolam? Men sizga kelin deganmidim? Bu choponingizni boshingizga uramanmi? Yodgor meni ham yaxshi ko'raman, lekin joyi emas-ku. Ular nima deb o'ylaydi? Bilmaydi-ku. Hammani oldi sharmanda qilib yerdan yakson qildingiz. Xo'sh, shartmi shu yerga olib kelish? Hammani oldiga ko'tarib olib kirib, mana bo'lang deysiz. Qani tezroq keting. Nega chiqdinglar? Keting. Kim bu? Sizdan so'rayapman, kim bular? Bilmadim, tanimayman. Bir tilamchidir-da. To'g'risini ayting, oyimga aytaman kelsalar. Boringlar, ichkariga kiringlar. Men so'rayapman men sizdan. Bor, ichkariga kir dedim senga. Shunaqami? Deb bilganingni qil. Ko'rdingizmi? Meni qanaqa sharmanda qildingiz? Nima degan odam bo'ldim men? Shuncha yorug' birodarlarim oldida nima deyman? Qanday qilib boshimni ko'tarib yuraman? Olib keting! Olib keting! Otingdan xafa bo'lma. Hech ham xafa bo'lma. Xo'pmi bolam? Jahl ustida bilmay gapirib yubordi. Og'zidan chiqib ketdi. Otang seni juda yaxshi ko'radi. Senchi bolam, bu gaplarga ahamiyat berma. Sira ham ahamiyat berma. Hali ko'rasan, otang sendan faxrlanib yuradi. Jon bolam, faqat xafa bo'lma. Qani, yur bolam. Uyga ketamiz. Tabrikladingmi? Rasa ko'p artistlik kelgandir-a? Men bo'lsam, sensiz zerikib ketdim. Kelishingni rosa kutdim. Assalomu alaykum. Ey yasha, va alaykum assalom ona qizim. Yaxshimisan? Yaxshi. Uyingdagilar yaxshimi? Sog'-salomat yurishdimi? Rahmat, o'zingiz yaxshi bo'lib kelibsizmi? Rahmat qizim, rahmat. Xo'sh, Yodgorjon, zerikmay o'tiribsanmi, bolam? Yo'q. Zebo, yana shu yerdamisan? Qiladigan ishing yo'qmi? Nechta ichkirasan uni? Bu uyga kirma deb. Otabek. Qo'ying, xafa qilmang uni. Ishingiz bo'lmasa. Men iltimos qilgandim. Uyda ham ish ko'p. Otabek. Uydagi ishlarni qilib chiqqandim. Yolg'on gapirma. Bolada ayb yo'q, qo'rqmang uni. Aka. Kling chiqib qopdi-yu. Qani o'tir, shoshmang. Bolani xafa qilmang, Otabek. Sizlarning ayb yo'q. Qizim, xafa bo'lmagin. Menga qara. Undan ko'ra o'z singillaring bilan o'ynamaysanmi? Nima qilasan bu majruh bolani? Ha, qizim, xomush ko'rinasan. Nimadandir xafamisan? Nima bo'ldi? Oyi.
Sizga bir gap aytmoqchi edim. Dadam tug'ilgan kunlarida sharmanda bo'ldim. Nima? Dadam nogiron o'g'illari bor ekan. Siz bilmasmidingiz buni? Tushunmadim. Nima deding? Dadangni nogiron o'g'li bor ekan. Ha, oyi, shu gapni eshitish menga oson bo'lmadi hammaning oldida. Dugonalarim qara nogiron ukang bor ekan deb meni masxara qilib tashlashdi, oyjon. Tushunmadim. Kim olib keldi u balani? Tanimayman. Bir chol olib keldi. Aniq o'z ko'zing bilan ko'rdingmi? Ha, oyi. Bo'lishi mumkin emas. Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Men bu gapga ishonmayman. Bo'lishi mumkin emas. Yo'q. Haligi chol shundoq keldi-yu, bolani dadam qo'llariga tutqazdi. Yo'q, e? Ha. Shunaqa bo'ldimi? Ha, oyi. Dadang anchadan beri o'zgarib qolgan. Gap u yoqda ekan-da. Mayli qizim, sen hadib siqilavermagin. Men dadang bilan o'zim gaplashaman. Bo'ldi, ona qizim, yig'lama. Yolg'on bu. Tug'ilganingizda otangizni haydaganingizam yolg'onmi? To'g'risini ayting. U bola kimning farzandi? Nega ishonmaysan? U meni bolam emas. Xo'sh, kimning bolasi unda? Bilmayman. Osmondan tushmagandir. Sizchi, ilonni yog'ri yalagan odam ekansiz. Sirizni yopish uchun hatto o'z bolangizdan tonyapsiz. Xolida, nega menga ishonmaysan? U bola meni bolam emas deyapman-ku. Shirin bilan senda boshqa hech kimim yo'q. Bo'ldi. Endi bitta ham gapingizga ishonmayman. Yashasangiz odamga o'xshab yashang. Bo'lmasa ana, katta ko'cha. Ota, iye Umidjon, keldingmi bolam? Ha. Ovqatim tayyor bo'lganda, hozir suraman. Ey, yo'qating buni. Tushunmadim. Bu nima qilganing? Shuni deb sharmanda bo'ldim. Bolam, qochma. Shaytonga hay ber. Senga nima bo'ldi, bolam? Ko'zimga ko'rinmasin. Bunga endi kim? Siz o'tirasizmi? Ishing joyidami, Umid? Axir bu yodgorniki-yu. Men qancha qiynaldim bir bo'lguncha. Menga qara, yodgorroq borib nog'ironlar uyiga tashab keldim, ota. Bo'ldi. Endi uni keragi yo'q. Nima? Yodgornimi? Ha. Uni olib borib topshirdim. O'z qo'ling bilan topshirding-mi o'g'lingda? Ha! O'g'lim, Umid. Nokasini ishini qilibsan. Sendan buni kutmagandim. Aralashmang. Xudodan qo'rqmaysanmi? Ota endi. Nogironlar uyida yashaydi yodgor. Tushundingizmi? O'sha yerda turadi. Gap tamom. Qo'shnilar nima deydi? Do'stlaringni gap so'zidan qo'rqmaysanmi? Yo'q. Esingni yig' o'g'lim. To'rt muchang bu sopa sog'san. O'zing o'ylab ko'r. Tirik odamning bolasi nogironlar uyida yashaydimi? A? Vijdoning bormi o'zi? Bu meni bolam. Farzandi taqdiriga ota-ona javob beradi. Onasi ham, otasi ham men. Siz kim? Kimsiz? Men uni bobosiman, bildingmi, Umid? Xo'p, nima qilay? Bu yoqqa endi unga davlat qaraydi. Yo'q, nomardning ishini qilma, Umid. Ota-onam uni ko'rmadi uyda. Yo'qoting. Yo'q. Men borib hoziroq yodgorni uyga olib kelaman. Haqqingiz yo'q, ota. Ota deyman meni. O'z farzandidan voz kechadigan o'g'lim yo'q. Oq qildim. Unday demay, ota. Chiqat uydan. O'ylab gapiring. Bosh sen o'g'lim emas, bildingmi? Menga qarang. Yo'q, ota deyman meni. To'xtang. Olib kelmang. Odam mo'mora qilasiz-da. Mana shu bolami? Qani. Shumi? Dadajon, meni olib keting. Voy, ovozingni. Bitta shu bolani aloqani qo'yib qo'yganmiz. Men qara, yodgor, qo'rqma, bolam. Buni hozir olib ketaman seni. Sabr qilib ketgandi bo'ya. Ne qara, Nosirjon. Biroz anglashilmovchilik bo'lgan. Uni olib ketmasam bo'lmaydi. Bitta qog'oz olib kelib, keyin olib ketaverasiz. Gapimni eshit, Nosirjon. Shu ishni qog'ozsiz hal qila qolaylik. Iltimos. Yo'g'ima. Axir u ne varam? Bu yerda uni bir o'zi. Shunchaki. Bo'ldi. Qana qog'oz kerak. Xo'sh, mahalladan, turxonadan, maktabdan shaxsini tasdiqlovchi hujjatlar kerak. Tug'ilganlik haqidagi guvohnoma bo'ladimi? Bo'ldi, olib kelaman hozir. Yodgor, qo'rqma bolam, xo'pmi? Xo'p, olib ketaman. Mani tashlab ketmang. Men hozir borib, hujjatlaringni olib kelaman. Xo'pmi bolam? Boraman-u, tezda qaytib kelaman. Faqat yig'lamasdan o'tir gel. Men hozir kelaman, hozir. Dadajon. Sizga ham kerak bo'lmay qoldimmi? Familiyasi Baratov. Ismi Yodgor. Ey, qo'ymadingiz-da. Rahmat uka, rahmat. Shunaqa bo'lib qoldi-da endi, uzr, Farruxjon. Men bir so'zli odamman. Uka, aytganimni hozir olib kelaman. Hozir 5 daqiqada olib kelaman, xo'pmi? Xo'p, xo'p. Nosirjon, shu yerdamisan, bolam? Ha, keling, otaxon. Xo'p, bolam. Mana olib keldim. Aytganlaringni hammasini olib keldim. Yaxshi. Mana bu tug'ruxonadan. Qani bir ko'ray. Bunisi esa Melisa xonadan. Mana bunisi. Bo'ldi. Menga shu kerak. Boshqa hech narsa kerak emas. Yo'q, mana bu maktabdan. Yo'q, maktabdan. Qo'pujon bolam, mana bu mahalladan. Xo'p, xo'p. Nosirjon, menga ruxsat. Nevaram nonni boray. Setkiz olib chiqaman. Rahmat, rahmat. Ezvordi deyozi ham. Biroz sabr qiling, Yodgorjon.
Hazır uyge boramız bolam. Ye, assalamu aleyküm İsmailcan. Yaxşı mısınız? Xudo şükür. Keçe Umidjon şəhərdən gəldə. Burağız mənə etməy, balam da şu yerə təşrif gətirdi. Vay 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 vay, uyat iş oldu da. Bir dua qılın şu balana. Dərdigə şifa versin Xudo. İlahi amin. Qala qolini kötər balam, ana şu deyib. Olub getsin. Qatda yigit olsun. İlahi. Yenimizdə duasını olsun. İnşallah. Ayaq qolu but bulub Allahım yürüsün. Amin. Allahu ekber. Rahmat. Rahmat. Dadajon. Kimisiz mi deb qo'rquvdim. Qo'rqma bolam. Seni hech kimga bermayman. Endi doim birga bo'lamiz. Toshkentga borib, oyoq-qo'lingni davolatamiz. Qo'shtipar. Mehribon otayni. Doim otayni mehringni daraxtda. Otayni boshingda ko'tar. Yolg'izgina o'g'ling. Nogiron nabiramni xafa qilma. Men ularni senga, seni Xudoga topshirib ketaman, jonim bolam. Dadasi, jon dadasi, Kolesga qattiq ozor bergan bo'lsam, meni kechiring. Umidjonni ham kechiring. Hazır yap Görcan. Hazır mene. Kit yap mene. Kit yap mene. Hazır. Hazır bolam. Hazır. Burası sakırkı. Hazır. Hazır, hazır. Şaşma, ayağı doğru değil. Ana bu arada. Kanı kolini bir menge. Bir. Qo'lini ber bolam. Ha, barakalla. Ko'rasan bolam. Hali bu qo'llaring bilan shunaqangi chiroyli she'rlar yozasanki, hammani Yodgorjon shoshma, qimirlamay tur. Shoshma. Ana bo'ldi. Xas tushgan ekan. Olib tashladim. Dodajon. Ha, jon bolam. Sizni. Rosa qiynab qo'ydim-a. Qo'ysang-chi. Qani endi bu qo'lingni ber-chi menga. Bunisi bo'ldi o'g'lim. Endi sekin bu yoqqa qo'yamiz. Ana. Yo'g'e. Bolam, kimim bor sendan boshqa? Men kim uchun yashayapman bu dunyoda? Bobo. Bilib qo'y, faqat sen uchun yashayapman, bolam. Bo'lgan his qoladi. Men yo'q, yo'q. Bari bir foydasi yo'q. Unday dema, bolam. Unday dema. Hech qachon qiyinchilikdan qo'rqma, xo'pmi? Uni yengishga harakat qil. Hayotga intilib yasha, bolam. Nasib bo'lsa, sen mana shu oyoqlaring bilan sahnaga chiqasan. Odamlar yozgan she'rlaringni eshitib olqishlaydi. Sen bilan birga rasmga tushishadi. Meni aytdi deysan, hofizlar she'rlaringni kuylaydi. Ko'rasan, albatta shu kunlar keladi. Sen umidingni uzma, bolam. Ko'nglim sezib turibdi. O'sha konsertingga men ham boraman, Xudo xohlasa. Keyin pastda o'tirib qarsa ichilib charchaganimcha sen esa dastxat yozib berasan menga. Endi bir pas dam ol bolam. Men hozir borib qozonga achchiq qilib mastava sop kelaman, xo'pmi? Qattiq so'laymi mastavaga? Mayli bobo. Xo'p jon bolam, hozir. Hozir. Bu nima degan gap? Bir o'zim qanday qilib tozalayman shuncha joyni? Men aytgandim-ku, yana bitta odam oling deb. Esing joydami? Usmon ota ham ishlayapti-ku. Bir oydan beri ishga chiqmayapti, nima qilay? Nega menga aytmading? Bunaqada bug'doyni planini qanday qilib bajaramiz, ha? Men bu bolani ishlatishlar kerak emas. Ertadan boshqasini topaman. O'tgan yili zo'r hosil oluvdim, qarang ahvolni. Sizga ishonib o'tirib bo'ldi, bo'ldi. Nima bo'ladi? To'g'rilaymiz, to'g'rilaymiz. Qaldirg'och. Sen ham bolang tashlayapsanmi? A. Nahotki o'z zurriyodingdan voz kechsang, bechorani aybi nima? Axir sen
hammaga baxt keltiruvchi beg'uzor qushsang-ku. Yo o'g'limdan ibrat oldingmi? Unday qilma. Bolani uvoli uradi. Bu ishing yaxshi emas. Derazalarni ochib. Uyni biroz shamollataylik. Yaxshi. Damin olaver. Xo'p bo'ladi, bobojon. Hozir bir pasta bo'ladi. Yetib qolar shu suv. Ko'ylak toza bo'ldi. Shu faqat yoqasini kirib ketmayapti-da. Usmon aka, kiring. Kiravering uyda men. Ha, qo'shib keling. Usmon aka, nima qilyapsiz? Shu bekorchilikda. A shu killaringizni bersangiz bo'lmaydimi kelinga? O'zim bilaman. O'zingizni qiynam, nima qilasiz? Hech qiyin joyi yo'q mana. Nima aytdik, uylaning deb. Uylanmadingiz. Yana boshladingiz shu gapni. Kerak emas shu gaplar. Qo'ying endi. Bir yildan beri o'g'lingiz kelmaydi sizdan xabar olgan. Endi ishlar bor. Men sizlarga xalaqit bermayapman u. Xalaqit berayotgan bo'lsam aytinglar. Qo'ying, meni hayotimga aralashmay keting uyimdan. Yo'g'urjonning sog'lig'i yaxshimi? Xudoga shukr, sog'lig'i yaxshi. Qo'ying, menga tegmang. Xohlaganimda yashayapman. Qachon qarama topa olgan gapingiz. Bo'ldi, qo'ying, xalaq odamsiz. Gapirmang bular robot gapni. Qiynayapsiz Usmon aka. Qiynalganim yo'q. Men ishimni qilyapman. Boring, ishingizni qiling siz ham. Rahmat. Ey, sizni qarang-ku. Bilganingizni qiling-ku. Ya tövbe, siyem yaşaş buldu mu? Siz işiz bulmasın. Nanımız var. Pensiye yaptırın makarayı. Hudağa şükür. Hiç kimden kem cayımız yok. Tövbe, adamların benim bilenim işi var. Arpasını ham urmagan bulsam... Toqqa chiqaylik, dadajonisi. Toqqa? Ha. Qo'y sen-chi, o'zi charchagan. Voy, agar charchagan bo'lsangiz, bormay qo'ya qoling, dadajonisi. Yana bir o'zim qolar ekanman-da. Katta hovli sho'mshay. Ha, siz ham dam oling, deyapmiz-da. O'zingiz xohlamayapsiz, dadasi. Necha kunda ketyapsizlar? Ha, uzoqqa bir haftada qaytib kelamiz. Bir haftada? Yo'q. Ha, mashinani yuvdim. Yuvib, top-toza qilib qo'ydim. Ha, bizga tashab ketasizmi axchi? Albatta, tashab ketaman. Ajoyib xotirim bor-da. Ko'pda, mana kalat. Mayli, yaxshi bor qizim. Qo'ng'iroq qilinglar. Ko'pda. Yur qizim. Siz ham borsangiz yaxshi bo'lar. Shun bo'lmaganda albatta borardim. Eshitdingmi? Mayli, yaxshi boringlar. Bir xona o'ylab topasiz. Yana boshladingmi? To'g'ri gap sizga yoqmaydi. Oyi, nega to'satdan toqqa boramiz deb qoldingiz? Ey, uyda o'tiramizmi zerikib? Qizim, dadang keyingi paytda o'zgarib qolgan. Bir balosi bor. Yo'q, oyi. Nega unaqa deyapsiz? Shamol bo'lmasa daraxtni uchi qimirlamaydi. O'zi dadaga bekor aytdimiz, bir haftada kelamiz deb. Aldash kerak edi. Nega, oyi? Ko'proq yuramiz deb vaqtli qaytib kelishimiz kerak edi. O'sha dadaning ahvolini ko'rardik. Usmon ota. O, Usmon ota. Keling, dada. E, Botir shu yerda. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Har kuni o'rtog'ining yonidamisan? Ha. Men bo'lsam seni izlab yuribman. O'rtog'ining yoniga kelganing yaxshi, lekin qancha ishlar qolib ketyapti, o'g'lim? Sen yotaverasan shunday ukam? Dada. Usmon ota uydamilar? Ha. O, Usmon ota. Shu yerdaman, kelyapman, kelyapman. Ey, Farhodjon, assalomu alaykum. Sizni ham ko'radigan kun bor ekan. Assalomu alaykum, Usmon ota, bormisiz? Uni yaxshimisan, o'g'lim? Charchamasdan yuribsizmi? Nevarangiz qiynab qo'ymayaptimi? Ha, yo'q, nega qiynab? Mana Botirjon bo'ladi. Sendan mingdan ming roziman. Rahmat. Yo'q, sen endi shunday yotaverasan. Yo'q, Xudo xolasi yo'q. Yotavermasdan yurishga harakat qilginda. Ketdik, o'g'lim.
Mayli usta. Farhodjon, o'tirsangiz, bo'lardi u. Rahmat. Oshxonaga yotgandim. Botir, bo'la qol. Botir, rahmat bo'lam. Usmon ota, mayli yaxshi qoling. Omon bo'l, bolam. Rahmat. Yaxshiliging Xudodan qaytsin. Rahmat. Qalaysan bolam? Yaxshi o'tiribsanmi? Yodgor, xafa bo'lma o'rtoq. Usmon ota, siz ham xafa bo'lmang. Otamni bilasiz-ku. Hech qisi yo'q, bilaman. Hech xijolat bo'lma. Borib otangga qarash. Botirjon ajoyib yigitda. Otasidan xafa bo'lma deymi? Qo'yaver, uni o'zi fe'li shunaqa. E'tibor berma bolam. Menga qara zardor toqqa chiqamizmi? Voy, qayoqqa ketyapsizlar? Nima qilamiz? Otamga o'lamizmi? Bizga tek boringlar, yaxshi. Qo'ysangiz toqqa chiqamiz. Undan ko'ra kinoga tushaylik, kinoga tushaylik. Yezi boshlar bu yerda ekan. Qalaysan? Sarvar kelinglar, yaxshimisan? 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 Bo'ldi, menda bir fikr bor. Haligi yodgorni kiyintirib disketekaga boramizmi? Ha, boraylik. Nega? Nega bormaymiz? Disketekaga borsan maqta. Toqqa chiqamiz. Rostdanmi? Borasanmi? Yo, deb boraylik. Bormaymiz endi o'rta. Bormaysan. O, jamoat jam faqat biz kammiz. Qalaysizmi? Qalay. Yaxshimisan, dildan. Qalaysan. Nima gap? Biz boramizmi? Bora olmasam kerak. Nega? Hamma javobini kutyapti. Ha. Biz bilan borsang, yo, qo'yinglar. Yaxshi bo'lardi-da. Xo'p, deya qol. Biz bilan birga bor, yodgor. Yur birga boramiz. Yotaveramizmi? Yodgor borasanmi? O'zim ko'tarib boraman. Yuring, endi. Yo'q, nima qilamiz? Borgisi kelmayapti. Botir, men yuringlar. Yuringlar, kech qolamiz. Borsa yaxshi bo'lardi, bormasin. Yuringlar, kimiz boramiz. Voy, qara, senga gulab kelishibdi. Rahmat. O'zingga yoqdimi? Shu ham gulmi? Mavsha, men senga hozir choy damlab kelaman, xo'pmi? Xo'p. Xali ham kelmadimi? Hozir kelib qoladi, Otabek. Men nima degandim, ha? Chiqmasin degandim o'sha uyga. U yerda pishirib qo'yibdimi? Kelsin uyga. U bilan boshqacha gaplashib qo'yaman. Indamasa. Namuncha tergayvermasang, ozgina uni ham ko'ngliga qara, tushungin axir. Singling yosh bola emas-ku, o'g'lim. Yodgor? Ha. Bitta she'r aytib ber. Qo'ysang-chi. Iltimos. Qaysi birini aytay? Ey, yaxshisana. Ayta qol. Tug'ilmoq, yashamoq. Har bir boshda bor. Kimlarga omad yor, kimlar baxtga zor. Kimningdir gul umri so'lganda bekor. O'yla, bu umrning savdosin, ey do'st. Tingla. Bu ko'ngilning sadosin, ey do'st. Ey do'st, yaxshilikning umri uzoqdir, yomonning har bosgan izi tuzoqdir. Yolg'onchilik nedir, oxiri choqdir. Olgin ota-onang duosin, ey do'st. Xato yozma ko'ngil, inshosin, ey do'st. Sevgini rad etmoq gunohdir azal. O'zga yurt vatandan bo'lolmas afzal. Eng avval dilxonang bezatgin, go'zal, topkaysan. Har dardning davosin, ey do'st. Yolg'izlikdan ko'p siqilaman. Siqilaman yolg'izligimdan. Kelishingni orzu qilaman, ezilaman. Sensizligimdan. Bir boshimda son mingta sinov. Oling ne deb so'ramas, birov. Yuragimda shubhayu so'rov ezilaman sensizligimdan. O'z bag'rimda kulsayding, sevaman yor, sevaman. Eh, zebo, qaniydi seni sevishimni bilsayding. Yodgor, shuni vaqtliroq aytsang bo'lmasmidi? Ertagayoq zebolarniki o'zim boraman, bolam. Qolganini o'ylama, sen xursand bo'lsang bo'ldi. Hecham tushkunlikka tushma, bolam. Chindan sevib qoldingmi? Demak, sen baxtli odamsan. Demak, sen sog'san, bolam. Bu yaratganning inoyati. Xudoga shukr, hammasi bo'ladi, bolam. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hech ham xavotir olma bu yoqdan. Men o'zim boraman sovchilikka. Men o'zim boraman. Sen yotib daming ol, xo'pmi? Hozir kelaman, bolam. Ey Xudo. Karomating ne bo'ldi endi? Ojiz bir bandaning ustidan kulyapsanmi?
Bilaman sevish gunoh emas. U hammaga ham nasib etavermaydi. Sevgi shunday dardki, u shohni ham, gadoni ham o'ziga mubtalo etgan. Lekin iloji yo'q narsalar ham bor-ku. O'zing ayt. Men u yerga qanday qilib boraman? Borsam ular ustimdan kulishadi. Bormasam bolamni ko'ngli sinadi. Qani ayt. Nima qilay? Nima qilay, ey Xudoyim, ayt. Ke qizim, kela qo. Voy, aka, keldingizmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Uydamiding? Ha, qachon keldingiz? Bugun ishdan vaqtli qaytibsiz. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Tinchlik emas. Bugundan boshlab ko'chaga qadamingni bosmaysan. Kerak bo'lsa o'qishingga ham bormaysan. Nima? Agar o'sha yodgornikiga chiqqaningni ko'rsam, oyog'ingni urib sindiraman. Tushunarlimi? Oqibati nima bo'lishini o'yla. Nega chiqmayman, aka? Qayerdan olding bu gapni? Chiqayotgani yo'q, Otabek. Oy, aralashmang. Nega, aka? Har doim chiqardim-u. Endi chiqmaysan. Tamom va salom. Birga katta bo'lgan bo'lsak, men unga qarayapman. Aka, axir u nogironu, u qo'lini kim qiladi? Otasi bor. O'g'liga kelib qarasin. Qo'ni qo'shnichilik degan gap bor. O'g'li unikimi, o'zi qarasin. Oyi, siz buni erkalatib, mana shunda betga chopar qilib qo'ygansiz. Mana natijasi. O'zingiz o'ylang, bu yetgan qizni nogiron yigitni uyida tentirab yurishi to'g'rimi? Erta indin turmushga chiqadigan qiz bo'lsa, keladigan sovchilar so'rab surishtirib, buni u yoqqa chiqishini bilib, hammasi qaytib ketadi-ku. Qanaqa sovchi, aka? O'chira ovozingni. Bundan keyin uni yoniga chiqqaningni ko'rmay. Oxirgi marta. Aytishim, tushundingmi? Otabek, o'g'lim. Bo'ldi, oyi. Gapni ko'paytirmang. Undan ko'ra qizingizni yo'lga solib oling. Bechora nogiron zerikadi. O'chira ovozingni dedim. Odamlarni gap so'zidan qo'rqmaysanmi? Yerga tegadigan qizsan. Ho'p, men seni ham otang, ham akangman. U endi chiqmaydi. Xo'pmi? Xo'p. Borxonanga. Xo'p, aka. Yetsiz. Oyi, tayyorgarligingizni ko'ring. Ertaga sovchi keladi. Haddingdan oshma, bola. Men hali tirikman. Men va'da berdim. Kimga? O'zingiz ertaga bilib olasiz. Shoshilmayapsanmi? Singlingni ham ko'ngliga qarashimiz kerak. O'g'lim, bu umr savdosi. Hamma narsa sen xohlagandek bo'lavermaydi. Oyi, sizni ko'ningizga kimdir qaraganmi? Yo'q. Agar otam tirik bo'lganlarida, mana shunday yo'l tutgan bo'lardilar. Bilib qo'ying, oyi, men singlimni baxtini o'ylab shunday qilyapman. Shu haftada fotiha, keyin to'y. Afsus. Baribir o'z bilganingdan qolmayapsan. Men onangman, Otabek. Shuni esingdan chiqarma. Men eng avvalo Zeboni ko'ngliga qarayman. Qarorim qat'iy. Mayli. O'sha kun kelsin bir gap bo'lar. Shunaqa bir gap bo'lar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling, keling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kelganini qara. Keling, keling. Bor, ichkariga kir, bola. Sevraxon, yaxshimisiz? O'zingiz yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Bu yoqqa kelsin. Yo'q, jon tuzumi? Katta bo'lyapsan, qizim. Bilatingchimi? Xudoga shukr. Kelibsiz, xush kelibsiz. Rahmat. Yuqoriga chiqing, Usmon aka. Yo'q, yo'q, menga shu yerdan bo'laveradi, rahmat. Ko'p o'tirmayman, bo'lardi, Otaxon. Rahmat. Otabek. Labbay. Muhim bir ish bilan keldim. O'z quloqim sizda. Shu yerda gapiraveraymi? Usmon aka, ulfatlarimdan yashiradigan sirim yo'q. Gapiraveraymi, Usmon aka? Otabek. Uyizda bir gul bor ekan. Men uyimda esa bulbul. O'sha bulbul gulingizga ko'ngil qo'yibdi. Tushunmadim. Bu yog'i qiziq bo'ldi-yu. Shunga Otabek qulchilikka keluvdim uyizga. Hehehehe.
Esin joydam, dur keçirim sonra. Oy aralaşma. Keçirim sonra dedim senge. E bari içkerge kireyim. Bunda kılışke kandaya kattin sığdı, yaramaz. Huzur ota. Hiç kısı yok Sidam. Hiç kısı yok. Ben kafayı basmadım. Ayıp uzumda, na doğru kıldım. Bu dünyada sevgi degen bir dert var eken. Ama onu Allah hammaga ham beri vermeydi. Mayıp nagran, ne varam ki şu dertini beribdi. Nima qilay? Singlizi sevib qopti. Meni bir omi deb o'ylamang, Otabek. Men hammasini tushunaman. Bu yerga kelishga haqqim yo'q edi. Kechirasizlar. Bezovta qildim sizlarni. Uzr, Otabek. Siz? Rahmat. Dadam bilan birgamidingiz? Ha. Shoshmang, uyizga borib qo'yaman. Rahmat o'g'lim, o'zim ketaman. Sen ichkariga kir, dadang kutib qoldi. Yo'q, to'xtang, uyizga borib qo'yaman. Usmon ota? Tushunmadim, nima bo'ldi ularga? Otabek, noto'g'ri ish qilding hozir. O'z oting tengi keladigan odamga shunaqa qilasanmi, ha? Agar bilsang, qizi bor uyga. Shoh ham, gado ham sovchi bo'lib keladi. Bo'ldi. Nima qilgani bu? O'zingdan ketibsan-u, 4 tanga topib. Yes, seni qarayu. Sanjar, tur ketdik. Alloh akbar. Ketdikmi? Yep, bunaqa do'sti bordan yo'g'i yaxshi. To'ppa to'g'ri. Tur. Bo'pti, Qodir. Sen bilan keyin gaplashaman. Foydasi yo'q. Vijdoning bormi seni? Hoziroq borib kechirim so'ra. Tur o'rningdan. Uyinga sovchi bo'lib kelgan odamga shunday munosabatda bo'lasam uyatsiz. Mana sovchilar o'tiribdi. Sizga yana nima kerak? Sen kimsan? Akasiman. Men onasiman. Men hali tiriyman, tushundingmi? Bechora sovchi bo'lib kelib bir og'izgina singlingni so'radi xolos, nima gunohmi bu? Bo'ldi endi, oyi. Uyini xo'jayini erkak kishi bo'ladi, ukam. Bilib qo'y. Men rozimasman. Otang bo'lgan edi. Qo'y Otabek. Xafa bo'lma. Shunaqasi ham bo'lib turadi. O'zichi men qayerda bo'lmay, o'sha yerda paydo bo'ladi bu chol. Boplab ta'zirini berdingdi o'zi ham. Miyasi aynib jinni bo'lib qolgan bu chol. Kim bilan quda bo'lishni bilmay, kelgan joyini qarang. Siz ham tezroq boshlang-da to'yni. Bo'ldi. Bu boshqa gap. Biz rozi, sen rozi bo'lsang bo'ldi Otabek. Xo'sh, qaysi kunga belgilaymiz to'yni? Yo'q. Yo'q. To'y bo'lmasligi kerak. Men axir seni sevaman. To'g'ri, men seni baxtli bo'lishingni xohlayman, lekin yurak qo'ymaydi. Dada. Dada. Nahotki meni qismatimga faqat shu narsa yozilgan. Nahotki men oyoqqa turmayman. Nahotki meni qo'l oyoqlarim ishlamaydi. Yo'q. Men seni sevaman. Sensiz yasholmayman, Sebo. Doda. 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 Iltimos. Yana bir marta. Yana boring. Dodajon. Yana bir marta boring. Yotvor. Dodajon. Bola, turun indan. Senga nima bo'ldi? Tura qol. Bola, bola, bo'ldi. Bola, o'zingni bos. Men uchun. Yo'q,
Sen bana kim sen? Odir jonakadan iltimos qilaman. Sevgiga davo bo'ladigan dori bormi? Faqat sevgini o'zi malham bo'la oladi bunga. Zebo, men seni sevaman. Men sensiz yashayman. Zebo? Bilaman. Men bunday ahvoldaman. Seni baxtli qila olamanmi, yo'qmi? Bolam. Meni yomon qo'rqitding, unday qilma. O'zi yuragim yarimda. Menga bir narsa bo'lsa, senga kim qaraydi, bolam? Bu yog'ini o'ylasang-chi. Men qara. Tushkunlikka tushma. Hammasi hali oldinda. Sen bunaqa qiladigan bo'lsang, hech qachon oyoqqa tura olmaysan. O'z xatoingni o'zing sezyapsan-ku. Sabr toqatli bo'l, bolam. Yaxshi bo'ladi hammasi. Men hozir borib, dorixonadan dori olib kelaman, xo'pmi? Hozir. Nima eshityapsan? Qani qizim, quloqingdagini berchi, men ham eshitib ko'ray. Zebo, men onasiz o'sdim. Onamning mehriga zor bo'lib o'sdim. Onam chaqaloqli paytimda olamdan o'tganlar bilasan. Tushlarimga kirib chiqadilar. Tushlarimda bag'irlariga bosib, erkalab avaylaydilar. Bilaman, men qiynalayotganim uchun onam qiynalayapti. Bu dunyoda do'st yo'q ekan. Bolalarcha sho'xliklarimiz esingdami? Men qayoqdan bilay seni sevib qolishimni? Sen meni yuragimga kirib bo'lding. Unday dema. Men yoningdaman-ku. Do'stingam menman. Sirdoshingam menman. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Baxtli bo'lasan. O'zim o'rgilay sendan. Asal qizim. Xonadoningizni yaxshi ko'rib qoldingiz. Albatta, aytganingiz kelsin. Xush kelibsiz. Salomatmisiz? Xudoga shukr, Xudoga shukr. Xo'sh, nima imish chiqib qoldi? Bizni yo'qlab qo'ysiz. Ey, gapirmang. Boshimga bir musibat tushdi, taqsir. Bahay, bahay. Xo'sh, gapni indallosi shu. Bir nevaram bor. Ha, xabarim bor. Onasi qazo qilgan. O'zim uni oq yuvib, oqtarab katta qildim. Kelib. Xudo endi shuni yuragiga Farruxni qizi bor, Zebo. Mana bu qo'shingiz aytyapsizmi? Ha, shu qo'shdimni. Xo'sh, shunga ishga tushib qopti-da. Mana bu nabirasi ya. Taqsir. Axir u nogironku. Birga o'qigan ular. Maktabdami? Ha, maktabda. Bir-birini yaxshi taniydi. Xato qilmasam, qiz ham sevadi bolamni. Yo. Uni ahvolini ko'rib men ham esilib ketdim. Chidolmayman. O'tgan kuni bordim sovchilikka, Odil aka. Bir o'zim. Otabek haydab yubordi meni uydan. U juda qaysar, hech kimning gapiga kirmaydi. Iltimos, uni uyiga birga boraylik sovchilikka. Sizga nisbatan hurmati baland. Men bilan yana bir marta boring, o'rtaga tushing. Yo, borganim bilan bu ish hal bo'lmaydi, birodar. Siz o'zingiz ko'p ko'rgan odamsiz. Aytingchi, mabodo shu qizni otasisiz bo'lganingizda shundoq bolaga bergan bo'larmidingiz o'zingiz? Yo'q, sezib turibman. Men har tomonlama nohaqman, Odil aka. Umuman meni nevaram loyiq emas unga. Men buni bilaman. Gapingiz to'ppa-to'g'ri. To'g'rimi? Nima qilasiz unaqada bizni aralashtirib bunaqangi ishlarga? Kap-katta odam bo'lsangiz, o'zingiz o'ylang. Dab-durustdan kirib borganingizdan keyin u xafa bo'ladi-da. Bilaman, siz nevarangizni baxtli bo'lishini xohlayapsiz. Bu yoqda o'tirgan Otabekning fikri esa boshqacha. Agar Gulday singlimni shu nogironga bersam, taqdiri nima bo'ladi? Ham singlisini o'ylaydi, sog'lom yigitga bergisi keladi. Endi hurmatingiz bor. Agar o'rtaga tushsangiz, Otabek rozi bo'ladi deb o'ylagandim. Uzr, sizni bezovta qildim. Hech kisi yo'q. Men uzr so'rayman sizdan, Usmon aka. Bunaqangi ishlarga to'g'risi men aralasha olmayman. Biron bir boshqa yumushingiz bo'lganda, mayli, bajonidil yordam bergan bo'lardim. Lekin taqdirga, hayotga, yoshlarning o'rtasiga tushish juda ham qiyin narsa. Bu yog'ini o'zingiz tushunasiz. Uzr, birodar.
Nevarangiz baxtli bo'lsin. Xudodan tilagim yaxshi bir qiz uchrasin unga. Alloh akbar. Amaki, iltimos. Amaki, yo'q demang. Boring, iltimos. Qo'y bolam, qo'shlarga meni aralashtirma. Amaki, amaki, qilyapsan. Bor, bor, bir to'p boring. Amaki, qo'ndiring ularni. Iltimos. Nevarangiz amaki. Qo'rqatib yuboradi. Qaytaring. Amaki, qo'rsinlar. Qo'rqindilar. Hammasi o'zidan qo'rqadi bolam. Qalbi yo'q. Qalbi bo'ldi. Qo'la qol bolam. Ehtiyot. Sekin. Oyoqingni. Iltimos. Dada, u meni do'stim. Yoshlikdan birga katta bo'lganmiz. Ey, nega tushunmaysan? Shu qizni men baribir senga olib beraman. Yo'qorningizga qaramayman. Uning yurolmaydigan bir nogiron bo'lsa. U nogiron bo'lgani bilan Zebo uni sevadi. Men axir buni bila turib, qanday qilib unga uylanaman? Men aytdimmi? Dada, uylanasan. Hammasini seni deb qilyapman. Evaziga soy bo'yidagi yerlarni Otabek meni nomiga o'tkazyapti. Demak, gap yo'qda ekanda. To'y bo'ladi, o'g'lim. Yo'q, bo'lmaydi. Men seni otaymanmi? Bor, taraddudingni ko'r. To'y bo'ladi. Yo'q. Bor, gap qaytarma. Dada, xato qilyapsiz. Bo'linglar. Tezlashtiringlar, vali. Farhodjon, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamasdan yuribsizmi? To'yxonani ham gaplashdik, karnay surnachilarni ham gaplashdik. Ana siz yaxshi ko'rgan qo'shiqchi bor-u, Farhod Sayid deb. Shuni ham gaplashdik, to'yda o'zi xizmat qiladi. Hozirgina Botirjonni ko'rib qoluvdim, kayfiyati yo'q. Tinchlikmi? Iya, tushunmadim. To'y qiladigan odam ham xafa bo'lishi mumkinmi? Nima, to'y bo'lmaydimi? Yo'q, to'y bo'ladi. Bo'lmasa siz kayfiyatsiz tushirmang. Bora, Farhodjon, to'yxonani ko'raylik. Qani ketdik. Siz joyingizda nimalar deyapsiz? Odam degan o'z sevgisidan osongina qochib ketadi. Baribir bilganingdan qolmasang. Zebo, yarim tunda birovni uyda nima qilib yuribsan? Yo'qol. O'y, bola, pichoq borib tomoqqa taqaldi. Seni dastidan tinchlik bormi o'zi, yo'qmi? Kimsan o'zi? Ahvolingga bir qara. Turmoqchimisan? Urmoqchimisan meni? She'r yozishdan ko'ra yurishni o'rgan. Tushundingmi? Nima deyapsan? Tushundingmi, yo'qmi? Tilingga e'tibor berma. Qancha gapir bo'lsa, mana menga gapir. Endi u bilan gaplashaman. Insofing bormi o'zi? Kuching kelib, mana shu nogiron bolaga yetdimi? Menga qara, o'g'il bola. Singlim bilan yana bir marta birga ko'rsam, ikkovingni ham qamatib yuboraman. Shunaqa qonun bormi? Ha, bo'pti unda. Qamat meni. Agar shunday qonun bo'lsa, qamat. Qamataman ham. Men tayyorman. Mana buningizga ayting. Bo'lar bo'lmas sherdar yozib. Singlimning boshini qotirmasan. To'g'ri tushuning, Usmonada yaqinda singlimning to'yi. U bo'lsa, mana shu to'yni buzishga harakat qilyapti. O, Dastindan tinchlik bormi? O'zi kim eding-chi? Bo'ldi. Bas qil. Tushundim hammasini, Otabek. To'yingni qilaver, endi ket. O'rgildim. Ko'rpangga qarab oyoq uzatmaysanmi? Dodajon. Yana deb qiynalib ketdingiz. Yig'lamang. Iltimos, yig'lamang, doda. Yo'q, bolam. Yig'lamayapman. Yig'layotganim yo'q, bolam. Doda, dodajon. Yig'layotganim yo'q. Hayot shunaqa. Hayot achchiq, bolam. Jon, bolam. Doda. Gohida kuldiradi, gohida yig'latadi. Dodajon. Chidash kerak. Hammasiga inson chidash kerak, bolam. Boshqa iloji yo'q. Ishon, bolam. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Mana ko'rasan, albatta baxtli bo'lasan. Yaxshi kunlar keladi. Hali ko'rmagandek bo'lib ketasan. Xo'p, bolam, xo'p. Men sevgiga ishondim, bolajonim. U seni sevadi. Yo'q, dodajon. Ajoyib joy. Ha, yoqdi. Qachon boshlaymiz? Ana, kelyapti. O, mana bu sharlar chiroyli ekan.
Rahmat. Ustam yaxshimisan? O'zing yaxshimisan? Chin yurakdan tabriklayman. Rahmat. Qoyil, gap yo'q. Tabriklayman. Yaxshi joy. Yoqdimi senga zebo? Zo'r. Ma'mushlaringiz menga yoqmadi. Voy bu, to'yga taraddud ko'ryapsizmi? Zebo, yo'q qaravor. Haligi bugungi tantananing ochilishini sen bilan akamga topshiraman. Xo'pmi? Rahmat. Kafeni seni sharafingga zebo deb atamoqchiman. Rahmat. O, buni kutmagandim. Yaxshi o'ylabsan. Boshlayveramizmi? Ko'rdingmi, senga nima degan edim? Qaysarlik qilmay, men nima desam shuni qilishing kerak. Tushundingmi? Qani Otabek, ketdik. Akangiz qilyapman. Botir, o'zingga yaqinroqki, uyalma do'stim. Qani boshla. Zebo, bo'la qol. Otabek, oldinga o'ting. Hop. Qachimishlar? Kattaligini. Ne o'shatdi? O'sha yerdan. Bo'la qol. Qo'y. Qo'yib, qani qarsak chalamiz. Qarsaklar. Qani marhamat. Tush kelibsizlar. Qo'yursam. Shunaqa qilish shartmi? Qo'shinga qanaqa qilib aytamiz? Xafa bo'ladi-ku. To'g'risi hayronman. Nima deyishni bilmayapman. Unga aytish kerak emas. Qo'y ketaylik, yur. Bo'ldi, shoshmanglar. Men u bilan yoshlikdan do'stman. Aytmasa bo'lmaydi. U bizdan xafa bo'lsa-chi? Aytmanglar, Rustam. Lekin qanaqa aytamiz unga? Nega menga vaqtliroq aytmadinglar? Telefoningni olmading. Menga qara, Rustam. Yaxshi. O'zing kira qol, biz seni shu yerda kutiramiz, xo'pmi? Ha. Men hozir nima deyman, o'zingiz o'ylab ko'ringlar. Yodgorning holi ne kechadi? Xolasang men ham birga kiraman. Ikkalamiz unga tushuntirib chiqamiz. Bo'pti. Men o'zim kirib unga aytib chiqaman. Yaxshi, Rustam. Sizlar shu yerda kutib turinglar. Endi nima bo'ladi? Men sendan xafa emasman, Zebo. Biz ming istaganimiz bilan birga bo'la olmaymiz. Buni sira ham iloji yo'q. Taqdirga tan berishdan o'zga choramiz yo'q. Bu nima deganingiz? Menchi? Men nima qilay? Qalbimga quloq tutmay, o'z sevgimdan voz kechib ketaverayma? Menda ham qalb bor, lekin iloji yo'q. Xudo meni shunday yaratib qo'ygan bo'lsa, nima qilay? Oyoq qo'lim ishlamaydi. Senga yuk bo'laman. Bir umr qiynalib yashaysan, Zebo. Mayli, hammasiga rozi. Zebo, seni baxtli bo'lishingni istayman. Men sizni sevaman. Baxtli bo'l deyishingiz qaray. Zebo, men ham sevaman, lekin... Botir bilardi-ku hammasini. U sizni do'stingiz. Siz bo'lsangiz. Sen baxtli bo'lsang bo'ldi. Menga boshqa hech narsa kerak emas. U bilan baxtli bo'la olamanmi? Bir umr azoblanib yashasam kerak. Qo'limda hech narsa kelmadi. Hech qachon o'zimni kechirmayman. Singlingni mazasi bo'lmayapti, doktorni chaqirdingmi? Hozir keladi. Metrkasi. Men qayerdan bilay, nimalar deyapsiz? Nega mendan yashirdinglar buni? Nimaga 2 metrga turibdi uyda? Shirinning metrkasi-ku bu. Bucha, mana bu. Qani bu yoqqa bering-chi. Bu ham Shirinniki. Tushunmadim. Shoshma. Bu yerda bir gap borga o'xshaydi. Kimning ishi bu? Nega men bilmayman?
Gapir, qayerdan paydo bo'ldi 2 metrga? Ayt, qayerdan paydo bo'ldi? Men bilmayman. O'sha kuni tug'ruqxonadan dadam olib chiqqanlar, Umid aka, men qayerdan bilaman? Yo'q, bilasan. Nega 2 metrga turibdi? Javob ber. Dadam olib chiqqanlar. Meni ahmoq deb o'ylayapsan? Assalomu alaykum, dada. Dada? Qovluqmang. Qizim, tushunmadim. Nilufar, tinchlikmi? Nima bo'lyapti, dada? Dada, mana bularga nima deysiz? Men hech narsaga tushunmay qoldim. Shirinni kasalxonadan siz olib chiqqansiz. Bir bolaga bitta metrga beriladi. Nega bu yerda ikkita bir xil metrga? Nega indamaysiz? Nega bunaqa bo'ldi? Assoppa sog'idi-yu. O'zim ham bilmayman. Endi nima qilamiz, Otabek? O'layak. Bu kasallik qayerdan paydo bo'ldi? Bilmadim. To'y nima bo'ladi endi? Shuncha odamni chaqirganman, sharmanda bo'laman-ku. Yo'q, to'y bo'ladi. To'y bo'lmaydi, Otabek. Nega? Men kasal qizni kelin qilmayman. Farhod aka, gapni ko'paytirma. Fotxani qaytar. Tushundingmi? Agar meni singlim soppa sog' bo'lib, siz uyingizga kelin bo'lib tushsa, o'shanda ham olib kelib tashlab ketarmidingiz? Zeboni aybi nima? Gap tamom. Qalin pulini qaytar. Sizlar bilan quda bo'lgandan bo'lmagan yaxshi. Meni uyaltirding. Nomard. Bu qiz sizlarning qizingiz emas. Voy, nimalar deyapsiz, dada? Hayotdagi gaplarni saqlab qolarmanmi deyishdi. Bu gaplaringiz yolg'on, dada. Unday bo'lishi mumkin emas. Ishonmayman. Seni yoningga boshqa chaqaloqni olib kirib qo'yganmiz. Uni topishda dugoning Nilufar yordam bergandi. Nima qilamiz endi, oyi? Borib Usmon otadan kechirim so'ra. Sen do'st bilan dushmanning farqiga bormading. Kuyov, sizlarni baxtli qilaman deb bir qizni baxtsiz qilib qo'yibman. Demak, bu menda bo'lmas. Endi bolam yerda yotibdi. Qaysi vijdon bilan shu paytgacha bu narsani sir tutib keldingiz, dada? Dada, deyishlayam tinib bormaydi sizni. Xudodan qo'rqmadingizmi? Sizni deb, qizimni deb, oila barbod bo'lmasin deb. O'zingiz deb qilgansiz. O'shanda u yoqda nogiron bolangni tashlab kelgansan. Qizimni aldagansan. Uylanmaganman deb boshini aylantirgansan. Shuning uchun Xudo senga farzand bermagan. Yolg'on bu gapingiz. O'z aybingizni menga aldiryapsizmi? Meni nogiron bolam. Kechiringlar meni. Avvalo seni otang kechirsin. Endi bu uydan qorayni o'chir. Yo'qol. Bu yoqqa yur, qizim. Buva, nega bunday bo'ldi? Meni kechir, qizim. Hujon, turing. Oilamni o'ylab shunday qilgandim, meni kechir. Turing. Ne karo uzarını keser kızım. Dura kualiyim babacığım. Yıklamayın. Buldu. Buldu, yıklamayın. Ben size niye vereyiz manu? O Usmon ata. O kim o? Usmon ata. Otabek? Ha, men man Usmon ata. Dinçliyim mi? Yok. Beni keçireyim. Nima buldu? Ota. To'y qoldirildi. Tushunmadim, nimaga qoldiriladi? Shunaqa bo'lib qoldi. Zeboni xuddi yodgorga o'xshab oyoq qo'li ishlamayapti. Yo'q, ey. Yodgorga o'xshab. Ha. Nega bunday bo'ldi? Bilmadim. Doktorga obordinglarmi? Ha. Ha. Meni kechiring.
İltimas, keçirin beni. Oh, atte yaman bo'pti yo'q. Usmon ata. Odamni ishongiz kelmaydi. Usmon ata, keçiring meni. Otabek, xafa bo'lma, xafa bo'lma. Keçiring. O'g'lim dardini bergan shifosini ham beradi. Bardam bo'l. Men seni allaqachon keçirdim. Rahmat. To'y ertaga bo'lish kerak edi, Otabek. Ertaga bo'lish kerak edi. Farhod yaxshi. To'yni to'xtatdi. Nogiron kelin. Farhod shunday dedi. Kerak emas dedi. Bo'ldi, bo'ldi, xafa bo'lma, xafa bo'lma. Endi gap bunday, Otabek. Meni nevaramga berasam singlingni nikohlab oladi. To'y shart emas bizga. Beraman. Rozimisan? Rozim. Gap bittami? Albatta. Xudo bo'lamizmi? Keyin gapingga qaytmaysanmi? Yo'q. Juda soz kelishdik. Xo'p. Meni kuchliroq sev. Kechagidan ham. Keragidan ortiq, kechagidan ko'p. Kecha qolmas edi yuragimda g'am. Kecha sevarding-da keragidan ko'p. Meni kuchliroq sev. O'zbekiston Respublikasi Oila kodeksiga asosan 2012 yil 29 iyun sanasida Barat Yodgor Umidjonovich hamda Sodiqova Zebo Faruxovna qonuniy nikohdan qayd qilindi. O'ylaymanki, bu oila tumanimizning eng mustahkam oilalardan biri bo'lib qoladi. Shunday qilib bugundan boshlab bu oilani Baratlar oilasi deb e'lon qilaman. Atrofingda men sarson chiroylisan hammadan atrofingda men sarson chiroylisan hammadan aytgin sen menga qachon sevaman deb aytasan sevaman deb aytasan sir yugurgan ortingda Şahzadalar cüda kur Kel oşalar aldı da Min garib mi bitta ol Kel oşalar aldı da Min garib mi bitta ol Min garib mi bitta ol Atrafinda Min sarsan Çiraylisan Hammadan Aytken sen menge Sevaman deb aytasan, sevaman deb aytasan. Qoq ikki bo'linib ketmasin falak, Goh ikki bo'linib bo'zlamasin oy. Faqat seni deya uradi yurak, Faqat sen uchundir ko'ksimdagi jon. Meni kuchliroq sev. Meni kuchliroq sev. Meni kuchliroq sev. Ayinda ming yalvarib, ishqim qildim-ku izhor. Sen ham bir bor bil yorim, sevaman deb aytdilar. Ayinda ming yalvarib, ishqim qildim-ku izhor. Sen ham bir bor bil yorim. Sevaman deb aytdilar Sir yugurgan ortingda Shahzodalar juda ko'p Kel o'shalar oldida Men g'aribni bitta ol Kel o'shalar oldida Men g'aribni bitta ol Men g'aribni bitta ol Atrofingda Men sarson Chiroylisan hammadan Aytgin sen menga qachon Sevaman deb aytasan Sevaman deb aytasan Aşıkların kaslaşken asra çıda bulmaydı Sevaman de baytmasan uksik dilim tolmaydı Hüsnün artar tabara dab diyer man hayrattan Aykin kaçan bir bara
sevaman deb aytasan, sevaman deb aytasan. Sir yugurgan ortingda shahzodalar juda ko'p. Kel o'shalar oldida men g'aribni bittaman. Kel o'shalar oldida men g'aribni bittaman. Men g'aribni bittaman. Sen haqiqiy do'st ekansan. O'z baxtingni do'stingga ravo ko'rding. Yodgor do'stim-ku, ota. To'g'ri, do'sting uchun zahar yut deyishgan. Endi so'nggi iltimosim bor, bolam. Qulog'im sizda, Usmon ota. Negadir charchab qolyapman. Agar menga biror narsa bo'lib qolsa, unday demang, ota. Yodgorni yakkalab qo'yma, xo'pmi? Mendan qaytmasa, Xudodan qaytmasa, Usmon ota. Hech qachon tashlab qo'ymayman. Rahmat, o'g'lim. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingiz. Yaxshimisan? Rahmat. Qayerda ishlayapti? Ho, ana yo'q. Kim ishga oldi? Men ishtob berdim, hol jonimga qo'ymadi. Ey do'stim Umid. Bu nima ahvol? Bormisan o'zi? Qayerlarda yuribsan? Men seni qancha izladim. Sen bo'lsang meni ishxonamda ishlab yuribsan, ha? O'zingga bir qara. Umid, bu nima ahvol? Ma, otayim bilan gaplash o'rtoq. Ular seni kutyaptilar, sog'inganlar. Ma, gaplash. Alo. Ota. Umid, senmisan? Assalom, otajon. Assalom, o'g'lim. Sizlarni sog'indim, otajon. Seni sog'indik. O'g'lingni uylantirdik. O'g'lim uylandi. Ha. Nogironku, qanaqa qilib, nega meni aldaysizlar, ota? Nega seni aldayman, o'g'lim? O'zi hayotim barbod bo'ldi. Nega unday deysan, o'g'lim? Axir meni ahmoqni kechirmaysizlar-ku, ota. Kechirdim. Faqat tez kel. Kelin ham nogiron. Nima? Chimildiqni o'zing olib kirib ber. Nomahramlar olib kirmasin, o'g'lim. Yo'q. Tezroq kel, bolam. Keyin kech bo'ladi. Yo'q. O'zim boraman. Yo'q, unday bo'lmaydi, ota. O'zim ko'tarib keldim, chimildiqni olib kirib beraman. Qizim, iloyo baxtli bo'linglar. Qo'sha qaringlar. Alloh sizlarga shifo bersin. Ko'p farzand ko'ringlar. O'g'lim, tam mahramini ol. Yaratganning o'zi sizlarni panohda asrasin. Bundan keyin hech ham g'am ko'rmanglar. Ey yaratgan egam, meni qilgan gunohlarimni o'zing kechir. Farzandlarimni o'zing panohingda asra. Ulardan muruvvatingni hech qachon ayama. Amin. Allohu akbar. Ey Xudoyim. Baxtli bo'linglar, bolalarim. Zebo. Endi nima bo'ladi? Seni boqolmasam, sen uchun hech narsa qilib bera olmasam, undan keyin seni orzu istaklaringni bajara olmasam, lekin mendan-da baxtli odam yo'q bu dunyoda. Qalbim, butun borlig'im seniki. Qani edi mo'jiza ro'y berib, qo'l oyog'im ishlab ketsa, seni boshimda ko'tarib yurardim. Afsuski, bunday bo'lmaydi. Seni baxtli qilolmasligimni o'ylasam, men
Sen aytı bergen oşa ertaklarga ishonib yashaganman Zebo. Afsuski sen ham meni deb shu ko'yga tushib qolding. Nima, meni bir umr to'shakda mixlanib yotganim kammidi? Taqdir shunchalar beshafqatmi? Nahotki bizni peshonamiz shunchalar sho'r bo'lsa. Zebo, men axir mana bunday ahvolda qanday seni bag'rimga bosaman? Men axir sevgilim, men o'zim sizni bag'rimga bosaman. Mana shu qo'llarim bilan baxtli qilaman. Qo'llarim soppa-sog'. Men o'zimni siz uchun shu ahvolga soldim. Qanaqasi? Mana shu qo'llarim bilan men sizni xizmatingizga qilaman. Yo'g'e? Qanaq qilib, Zebo? Shunaq qilib. Inson sevgilisi uchun hamma narsaga tayyor bo'lar ekan. Mana, qo'lim ham ishlayapti, oyog'im ham ishlayapti. Ishonmayapsizmi? Hozir kelin salom qilib beraman. Yo'g'e? Hech kim bilmasin. Assalomu alaykum. Xudoy meni kechirsin-u. Bularni barini siz uchun qildim. Lekin biroz qiynashim kerak edi. Bularni barini do'stingiz Rustam o'rgatdi. Mayli, asal choy ichib oling. Yo'q, bu uni qo'lidan keladi. Ha, asal mana. Atrofingda men sarson. Chiroylisan hammadan. Atrofingda men sarson. Chiroylisan hammadan. Aytgin sen menga qachon sevaman deb aytasan, sevaman deb aytasan. Sir yugurgan ortingda shahzodalar juda ko'p. Kel o'shalar oldida men g'aribni bitta o'r. Kel o'shalar oldida men g'aribni bitta o'r. Men g'aribni bitta o'r. Atrofingda men sarson. Chiroylisan hammadan. Aytgin sen menga qachon sevaman deb aytasan, sevaman deb aytasan. Qoq ikki bo'linib ketmasin falak, goh ikki bo'linib bo'zlamasin oy. Faqat seni deya uradi yurak, faqat sen uchundir ko'ksimdagi jon. Meni kuchliroq sev, meni kuchliroq sev.